Assalomu alaykum, futbol xulos mantara e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. La Liga Barcelona'ning mag'lubiyatsiz seriyasi yakunlandi. Barcelona La Liga'ning 8-chi tur doirasida Osasuna'ga sensatsion tarzda mag'lub bo'ldi. Ispaniya La Liga'sining 2024-25 yilgi mavsumi 8-chi turdan o'rin olgan Osasuna va Barcelona uchrashuvi yakunlandi. Osasuna 4-2 hisobida zafar quchdi. Dastavval 18-chi daqiqada mezbonlar hujumchisi Ante Budimir uchrashuvda hisobni ochdi. 28-chi daqiqada esa Brayan Saragosa oradagi farqni bittaga oshirdi. Ikkinchi bo'limning dastlabki 10-chi daqiqasida Barselonaning gollardan birini hujumchi Pau Victor kiritdi. 72-chi daqiqada Budimir penaltidan unumli foydalangan bo'lsa, 85-chi daqiqada Abel Beretonis hisobni yirik ko'rinishga keltirdi. Oradan 4 daqiqa o'tib Lamine Yamal raqiblar darvozasiga jamoasining 2-chi golini kiritdi. 8-ta o'yindan so'ng Barcelona 21 ochko bilan La Liga turnir jadvalida 1-chi o'rinda bormoqda. Osasuna 14 ochko jamg'arib 6-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Flick o'z xatosini tan oldi. Agar kimnidir ayblamoqchi bo'lsangiz, meni ayblang. Barcelona bosh murabbiy Hans Dieter Flick Osasunaga qarshi o'yinda mag'lubiyat uchun javobgarlikni o'z zimmasiga oldi. Kataloniyaliklar germaniyalik murabbiy qo'l ostida La Ligadagi avvalgi 7-ta o'yinning barchasida g'alaba qozonishgan. Biroq g'alabali seriya shanba kuni yakuniga yetdi. Agar siz kimnidir ayblamoqchi bo'lsangiz, meni ayblang. Men xatolar qildim. Men o'yinchilarni ortiqcha charchatdim. Shuning uchun ularga dam berish uchun tarkibni rotatsiya qilishim kerak edi. Yang Boys'ga qarshi Chempionlar Ligasi o'yini yaqinlashayotganidan juda xursandman. Biz turnirdagi birinchi g'alabamizni qo'lga kiritishimiz kerak, ammo bu oson bo'lmaydi, deydi Flick. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Real Madrid Mbappega Atletico Madrid bilan o'yinni tribunada tomosha qilishni taqiqladi. Kylian Mbappe Madrid derbisiga tomoshabin sifatida kela olmaydi. 25 yoshli forvard so'nggi o'yinda olgan jarohat sabab Atletico Madrid bilan safar o'yinini o'tkazib yuboradi. Le Coupe xabariga ko'ra, fransiyalik futbolchi o'yinni Matrasslar stadionida tomosha qilmoqchi bo'lgan. Ammo Real yulduz futbolchini tribunada yuzaga kelishi mumkin bo'lgan hodisalardan himoya qilish maqsadida unga buni taqiqlagan. Yakshanba kuni La Liga'ning 8-chi tur doirasida Atletico va Real o'rtasidagi uchrashuv bo'lib o'tadi. Ana xolos, Serxio Ramos Afrikadan ish topdi. Yevropa futbolining eng yorqin yulduzlaridan bo'lgan Serxio Ramos o'ziga hamon ish qidirmoqda. Ispaniyalik markaziy himoyachi Afrika tomonlarga otlandi. Ramos yozda Sevilladan ketgandan keyin Yevropadan o'ziga munosib klub topa olmadi. Keyin Amerika qit'asining bir nechta klublari bilan muzokara olib bordi. Endi Ramos Afrikaga ketmoqchi. King Foot nashrining ma'lum qilishicha, ispan futbolchisi Misrning Zamalek klubi bilan muzokara o'tkazyapti. Bu ma'lumotlarni futbolchining agenti Omar Zaluk ham tasdiqladi. Agentning ta'kidlashicha, Qohiraning mashhur klubi Ramosga shartnoma taklif qilgan. Ayni paytda tomonlar hamkorlikning barcha bandlarini kelishib olish uchun muzokaralarni davom ettirmoqda. Zamalek mashhur yulduzdan talab qilinayotgan maosh miqdorini pasaytirishni so'ragan. Agar Ramos bunga ko'nsa, transfer rasmiylashtiriladi. Holland bu mavsumda ilk bor muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Manchester City APLning 2-chi turida ketma-ket ochko yo'qotdi. Shanba kuni Pep Guardiola shogirdlari Newcastle mehmoni bo'lib durang o'ynadi. 1-1. Hujumchi Erling Holland gol ura olmadi. Holland 2024-25 yilgi mavsumda birinchi marta Premier Liga o'yinini golsiz yakunladi. Oldingi 5-ta o'yinda Erling Chelsea, Ipswich, West Ham, Brentford va Arsenal darvozalariga gol urgan edi. Erik ten Hag Manchester Unitedning maqsadini aytdi. Manchester United bosh murabbiy Erik ten Hag klub maqsadlari haqida gapirdi. Menimcha biz yaxshi ish qilishimiz va sovrinlar yutishimiz kerak. Bu klubning maqsadi shu.
Manchester United eng yuqori saviyada o'ynashni maqsad qilgan va biz Chempionlar Ligasiga chiqishni istaymiz. Bu aniq. Endi bizda ikkita yo'l bor. Biri Premier Ligada, ikkinchisi esa Yevropa Ligasida, deya murabbiyning so'zlarini keltiradi Irvini Times. Ayni vaqtda Manchester United 7 ochko bilan Angliya chempionati turnir jadvalida 11-chi o'rinda bormoqda. Yamal 5+5 natija qayd etgan birinchi futbolchi bo'ldi. Barcelona vingeri Lamine Yamal jamoaning Asasuna bilan halokatli o'yinida samarali harakatlardan xoli bo'lmadi. Hans-Dieter Flick 17 yoshli futbolchiga dam berishga qaror qildi va uni ikkinchi bo'limda maydonga tushirdi. Oradan ko'p o'tmay yosh ispaniyalik gol urdi. Yamal 5ta gol va 5ta golli uzatmaga erishgan 5ta yetakchi Yevropa ligalarining birinchi vakili bo'ldi. 1-oktyabr kuni Barcelona Chempionlar Ligasi umumiy bosqichi 2-tur uchrashuvida Shvetsiyaning Young Boys jamoasini qabul qiladi. Arsenal aprel oyidan buyon hech kimga mag'lub bo'lmay kelmoqda. Arsenal mag'lubiyatsiz seriyasini 14 ta o'yinda yetkazdi. Mikel Arteta shogirdlari kecha aprelning 6 turida Leicesterni mag'lub etishdi. Kanoniylar joriy mavsumda 5ta o'yinda g'alaba qozonishdi va 3ta durang qayd etishdi. Ular o'tgan mavsumda ketma-ket 6ta g'alaba bilan yakunlagandilar. Oxirgi mag'lubiyat 17 aprel kuni Chempionlar Ligasida Bavariyadan uchralgan edi. 1-oktyabr kuni Arsenal Chempionlar Ligasi doirasida PSG bilan uchrashadi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.